الشوق طال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بugün مبارك رمضان 4. günü. Hozirda mana Ramazonning barakati bahsi asosida iftorlik taomlarimizni tayyorlamoqdamiz. Hozirda biz Suriyaning Idlib viloyatida joylashgan Kichik Qalban nomli yetimlarga g'amxo'rlik qilish va ta'lim markazidamiz. Ushbu iftorlik taomlarini shu Kichik Qalban nomli yetimxonada 150 nafar yetim bolajonlarga ikrom qilamiz va qolgan qismini shu Suriyada chodirlarda hayot kechirayotgan, qiyin sharoitlarda chodirlarda hayot kechirayotgan 150 nafar oilalarga ushbu iftorlik taomlarini ulashamiz. Alloh taolo o'zi mana bu loyihaga hissa qo'shgan, iftorlarni jo'natgan barcha-barchadan Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Qilgan ihsonlarining infoqlarini Alloh taolo o'zi dargohida qabul qilsin. Va bizni bu Ramazonning barakati loyihasi nafaqat Suriyada, balki G'azo sektorida va Yamanda, Afrikada, Afg'onistonda bo'lib o'tmoqda. Agarda kimda-kim ushbu loyihaga o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lsa, o'z iftorliklarini mana bu nochor o'lkalarda ehtiyoj egalariga berishmoqchi bo'lsa, ulashmoqchi bo'lsa, bizlarning internetdagi manzilimizga aloqaga chiqib, o'z ehsonlarini, o'z infoqlarini yuborishlari mumkin. Biz ham ushbu iftorliklarini aytib o'tganimizdek, Afrikada, Yamanda, Afg'onistonda, G'azo sektorida, Suriyada mana bu jamoaviy iftorliklarni tashkil qilib, nochor oilalarga sizlarning iftorliklaringizni ulashamiz. Alloh taolo o'zi barchamizdan qabul qilsin. Alloh taolo o'zi mana bu fazilatga boy bo'lgan muborak Ramazon oyida barchamizni ko'plagan solih amallarni qilib, ushbu oydan gunohlardan poklanib chiqishimizni barchamizga nasib qilgan bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Ya Habib, Ramazon, Ramazon, laytaka dawman qarib. شهر الصيام أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام ودعائي كل عام ربي تقبلنا يا ربي بلغنا بلغنا رمضان. أنا زيد قصر حاضر ده يتم بوجهالامزغا اتاب افتار دستخوامزي تيورلاب بوجهالامزم İftar vaqtiga 10 daqiqa qoldi taqriban. İftar bo'lishini kutishyapti azon aytishini. Inshaalloh azon aytganda iftar vaqti kirganda birgalikda bojolarimizdan birgalikda iftar qilamiz. Alloh taolo o'zi mana bu iftorlikka hissa qo'shgan, sabab bo'lgan barcha-barchadan o'zi rozi bo'lib qilgan infoqlarning ehsonlarini Alloh taolo o'zi o'z dargohida qabul qilsin. Alloh taolo o'zi barchamizdan rozi bo'lsin. Ramazon laytaka dawman qori Ramazan, Ramazan, Ramazan ya Habib, Ramazan, Ramazan, laytaka dawman qarib.